Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi sotilayotgan uyimiz Olmazor tumani, Sog'bonda joylashgan. Uyimiz nastroyka. 7 qavatli uy, 6-chi qavatda joylashgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, detskiy plashadka, uy oldida maktab, bog'cha, supermarket, masjid, hamma sharoitlar bor. Uyimiz 6-chi qavatda, 4 xonali uy. Damafon. Ko'rayotgan bo'lsangiz, niflari ham yepyangi. Uyimizda gaz, svet, suv, uzluksizlikda. Bu yerda o'ng tomonda kladovka. Bu yerda zal. Zalimiz 7 ga 4.40 o'lchamda. Yevro remont qilingan uyimizda. Aboylari hammasi italyanskiy moyishchi aboylar. Bu yerda detskiy. Bu mebellar qolar ekan. Uyimizda internet, kabelli televizor, uy telefoni o'tgan. Bu yerda spalni. Bu mebellar ham qo'lida hammasi. Uyimizda 2 ta sanuzil bor. Sanuzil bilan oshxonada cho'plik pol qilingan. Yo'q, yana sanuzil bor. Yo'q, yana bitta spalni. Yo'q, balkoni ham bor. Uyimizda 137 kvadratdan iborat. Bu yerda oshxona. Bu uyimizni 140 ming deyishyapti, yana kelishiladi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar, kommentinglarni kutamiz.